misol uchun qarang bir mujohid jamoat hech qachon butan olinadi hech qachon bir qo'shni davlatni ruxsatsiz ruxsatsiz jihod olib borolmaydi tushunyapsizmi afg'onistonda pokistonda urush bo'lgan bo'lsa o'sha pokistonni yordami bilan afg'onistonda mujohidlar urushgan suriyada urush bo'layotgan bo'lsa turkiyani yordami bilan mujohidlar urushadi hech kim buni inkor qilmaydi hech qachon inkor qilib bo'lmaydigan haqiqat bu hech kim uni yashirishga ham hojat yo'q hamma biladi uni ana shuni tushunmagan bir nodonch qilib olib ey hammang deydi sen quli bo'lib yuribsan o'shalarni de deydi kimlarni qo'lida de de o'yinchoq bo'lib yuribsan o'shalarni xizmatini qilib deydi ey odam agar o'sha mujohidlar hozir sen saroyni maqtayotgandek ana shu ularga jihod yo'lini ochib berayotgan hukumatlarni maqtayotgan bo'lsa ana shunda sen ayt ularni qo'lida qo'g'irchoq bo'lib yuribsan sen deb o'zing o'shanaqa bo'lib yurganingga o'xsha iloji boricha musulmonlarga zarar bermaydigan uslubda hal qilish kerak xullas xolid ham shuning uchun uch üç bo'linmaga bo'lib bulu yubordi o'zini askarlarini birinchisi mana musannab harisa e bo'linmasi ikkinchisi adiy ibn xotim attoi adiy sahobiy bu kishi o'sha kishi boshchiligidagi bo'linma uchinchisi o'zi uz u kishini o'zlarini bo'linmasi va ikki guruhni jo'natganlar o'zlaridan avval palon palon joyga borasizlar deganlarda hafir degan joyda uchrashamiz deganlar oxiri uchrashuv o'sha yerda bo'ladi hafir qayer makka bilan basrani o'rtasidagi joy basra hozirgi iroqni eron bilan chegaradosh joyidagi davlat ya'ni viloyat o'sha basradagi joyda uchrashamiz deganlar ya'ni shunga yaqin joyda hafir degan joyda ubullaga yaqin joy o'sha yerda uchrashib keyin yana boshqatadan ish boshlaymiz deganlarda hujumni o'sha mintaqani ubulla mintaqasini ya'ni boshlig'i fors kattalaridan bir kattakon bo'lgan xurmuz mana xurmuz degan fors kattakonlari arablar juda yam yomon ko'rgan odam bo'lgan yani, arablarga juda yam yoqimsiz odam sababi tinmay arablarga g'azot qilib arablarni joniga teggan bo'lgan u ya'ni o'sha ubulla iroqdagi mintaqa u yog'i saudiya yarim oroliku mana saudiya arabistoni tinmay hujum qilib turganda u hurmuz ubulladan saudiyadagi arablarga qarab odamlarni joniga tegan ana shuni tanlaganini qarangda holitn endi abu bakr buni tanlagan aslida arablarni jig'iga teggan e, odamga urushni boshlayapti nima uchun Çün, chunki arablar yordam beradi tushunyapsizmi arablar musulmonlarga qarshi kurashmaydi e, o'ldirdib bor o'shani yo'q qildi deydi o'ldir o'shani deydi ana yani shu narsadan foydalanish joizmikan hozirgi kunda mana shu narsani tushunmaydi sarojihodga nisbatan miyasida qurt bor odamlar misol uchun qarang bir mujohid jamoat hech qachon bu olinadi hech qachon bir qo'shni davlatni ruxsatsiz ruxsatsiz jihod olib bora olmaydi tushunyapsizmi afg'onistonda pokistonda urush bo'lgan bo'lsa o'sha pokistonni yordami bilan afg'onistonda mujohidlar urushgan suriyada urush bo'layotgan bo'lsa turkiyani yordami bilan mujohidlar urushadi hech kim uni inkor qilmaydi hech qachon inkor qilib bo'lmaydigan haqiqat bu hech kim uni yashirishga ham hojat yo'q hamma biladi uni yani ana shuni tushunmagan bir nodon chiqib olib ey hammang deydi sen quli bo'lib yuribsan o'shalarni deydi de. kimlarni qo'lida de, o'yinchoq bo'lib yuribsan o'shalarni xizmatini qilib deydi de. ey odam agar o'sha mujohidlar hozir sen saroyni maqtayotgandek ana shu ularga jihod yo'lini ochib berayotgan hukumatlarni maqtayotgan bo'lsa ana shunda sen ayt ularni qo'lida qo'g'irchoq bo'lib yuribsan sen deb o'zing o'shanaqa bo'lib yurganingga o'xshab biror joyda mujohidlar maqtab yuribdimi o'shanaqa qilib endi ho'p yo'lni ochib berganligiga jig'iga tegan kofir bor o'sha kofirga jig'iga tegan kofirga o'zi to'g'ri urushsa davlatlar qo'ymaydi nima qilish uchun mijohilar orqali urushadi tushunyapsizmi masalan turkiya bugungi kunda asad rejimini o'lgidek yomon ko'radi lekin to'g'ridan to'g'ri o'zi urush qilishlikka davlatlar yo'l qo'ymaydi chunki u qonuniy davlat u turkiya uni davlatlar yo'l qo'ymaydi to'g'ridan to'g'ri urush qilsa nima qilib urushish kerak shuning uchun xontanta tagidan urushish kerak oyoq bilan tepishib tushunyapsizmi xontaxtani ustda bir biriga qarab kulib o'tiraveradida xontaxtani tagidan oyog'i bilan bir birini tepaveradi kim o'sha oyog'i xontaxtani tagida urishayotganlar mujohidlar endi chiqardi bittasi ana salom mullasan mujohidlaring deydi an turkiyaga salom bilasan deydi hammang deydi ey nodon sen salom mullaligingni sababi deyapmiz mana sen chunki o'shani haqiqatda oyog'ini tagiga paytavo bo'lib yalinib yalpayib o'shanga maqtab olqishlab shu tarafini olyapsan islomiy ahkomlarni islomiy shiorlarni shu uchun yo'qqa chiqarib beryapsan ana shu uchun biz seni saroy deyapmiz sen shunday qilmagin hech kim seni saroymilla demaydi o'sha tog'utni hukmini ostida yashasang ham hech kim seni saroymila demaydi ba'zi haqiqatlarni aytolmasang ham saroy milla demaydi hech kim seni lekin mujohidlar unaqa qilgani yo'qku yoki da'vatchilar hech kim unaqa qilgani yo'q demak farq mana shunda xullas hozir o'sha bir kofirga mana qarang boshqa bir kofirlarni nafrati bo'lsa nafrati o'shandan foydalanib urushishlikni uni yomon joyi yo'q ular sizga eshik ochib bersa siz uni salom mullasi bo'lib qoldingiz degani emas bu ana shu ubulladagi xurmuzga ubulladagi xurmuzga mana arablar judayam nafratlik bo'lgan chunki arablarga tinmay hujum qilgan u shuning uchun tabiiyki arablar o'shaga yo'lni ochib bergan qarshilik ko'rsatmasdan